Assalomu alaykum. Qadrdon obunachilar. Sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik tilab qolaman xonadoningizga. Mana hozir biz Olmazor City ko'chasidamiz. Bu ko'cha Mikon ko'chasi deb atalgan. Hozir mana Olmazor City ni mana qurilib bo'lgan binolari bular. Mana bu yo tarafida yana qurilishi mo'jallanadigan joylar bor. Hali buni katlovan qismlari qazilmoqda. Bulari banan binolar ko'tarilgan. Pastki qismlarda magazinlar qurilgan. Bu magazinlar hali ishga tushirilmagan. Ko'p magazinlar sotib olingan, sotilgan magazinlar arenda deb mana yozib qo'yilgan. Puli bor insonlar olib arendaga berib shotlani daholasi yurg'izishadi. Olmazor City'ni bu bir qismi. Buni ichki taraflari yana qurilmagan binolar juda ko'p hali. İçki tarafken bir kırıp otamız. Adamlar köçüp gelgen. Adamlar hazır burada yaşayaptı. Bana hazır maşı 18 etaj domlu takide turumuz. 18 kavat. Bu binamız. Bu qismlarda mana o'ng tarafimizda hozir ish jarayonlari ketmoqda, hali qurib bitkazilmagan. Ichki qismlari remonti bo'layotibdi. Mana bu qismlari, bu qismlari esa 9 qavatdan iborat bo'lgan binolar. Bu Olmazor City'nin ichkari tarafı. Olmazor City'nin ichki tarafida mashinalar turar joyları, parkovkalar yer tagiga joylashtirilgan. Podval qismiga atroflar hamma panjaralar bilan o'rab teritoriyasi o'rab qo'yilgan joylar. Mana xonadonlar kvadrat metri, kvadraturalari, qurilishi mo'jallangan joylar, fitness klublar, yana qolaversa magazinlar, ofislar, shunga o'xshash binolar. Olmazor City mana shu ko'rinishda. Domlar chiroyli bo'lib, zamonaviy ko'rinishda. Boshqa joylarga o'xshaganda, domlarning tagida ham, bu yerda ham hamma yo sotuv magazinlari, do'konlar tushgan. Yana bino qurilishi ketyapti. Jarayonlari bu yangi binolar. Xullas 9 qavatli binolar, 18 qavatli binolar. Bu mana yozib qo'yilibdi. 9 ballikka seismik anaqasi bardosh berar ekan. Mana bu yerda ishlar qizg'in ketmoqda. Keyingi binolar ish jarayoni. Nima deb qolamiz? Kuch quvvat, sifat, ishlikda rivoj deb qolamiz.